Barchaga salom do'stlar, bugungi videoda sizlar bilan Pubg Mobile Lite o'yinida bepul besi ishlashni o'rganib olamiz. Va besilar hozirgi paytda aynan pul, pulingiz evaziga sotib olishingiz mumkin. Va sizlarga men bepul ishlash yo'lini o'rgataman. Demak, videoni boshlashdan oldin videoga arzimas bir dona laykingizni bosing, kanalimga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysangiz, ushbu videoni ko'proq odamlar ko'radi. Demak, videoyimizni boshladik. Demak, o'yinga kirib olamiz va ko'rgan bo'lsangiz, menda 5 BC mavjud va plusni bossak, bu yerda hammasi pullik PC-larni pulga sotib olishimiz mumkin. Va yonida video evaziga sovg'a sifatida BC bor edi, hozir o'shani bosdim. Bu birinchi marta kirganingizda turadi, lekin ishlatsangiz va bu qaytib ishlamaydi. Hozir reklamani oxirgacha ko'ramiz, X ni bosmaymiz, reklama to'xtadi va dasturni o'rnatish va shu yerdan mana shu yerdan X ni bosib chiqib ketamiz. Va reklama ko'rganimiz uchun bizga sovg'alar beriladi. Ya'ni ustuvoshlar, mana bunday kumush BC-larni berishadi. Va reklama ko'rganimiz uchun va mission bo'limiga o'tamiz va ko'rishingiz mumkin BC va 3dan birini bajardim, ya'ni 3ta reklamadan hozir men bittasini ko'rdim. Reklama ko'rish uchun esa o'yinga kirishimiz kerak. Va o'yinni tezlataman. Va o'yin tugadi. O'yin tugagandan keyin chiqamiz va yana mission bo'limiga o'tamiz. Va bu yerdan mana bu watch videos, mana bu BC rasmi turganiga go ni tugmasini bosamiz. Va 25 sekundlik reklama berildi. Mana bu yerdagi burchakdagi X ni bosmaymiz va 25 sekund vaqt o'tishini kutamiz. Bunda reklamalar har xil chiqadi. Ba'zida 5 soniyalik va ba'zida esa 30 soniyalik reklamalar ham chiqadi. Va buni tugashini kutamiz. Va reklama tugadi, yana o'rnatish, mana shu yerdan X ni bosib chiqamiz. Va ko'rishingiz mumkin, 3ta reklamadan 2tasi bajarildi. Va yana bossak bo'lmayapti. Buning uchun o'yinga kirib bir marotaba o'ynab chiqishimiz kerak. Va mana sovg'a sifatida 100 BC kumush rang berildi. Bizga kumush rang BC berildi. Va yana o'ynab chiqamiz. Va o'ynab bo'ldim. Men videoni kesib yubordim. Sababi video uzun bo'lib ketadi agar qo'shadigan bo'lsam. Va mission bo'limiga o'tamiz yana. Va yana mana shu BC ni tanlaymiz. Va mana bizda 5 soniyalik reklama chiqdi. Va Play Marketdan o'rnatish chiqadi va mana shu yerdan X ni bosib chiqib ketamiz. Va BC'miz collect bo'lib qoldi, ya'ni olishimiz mumkin va bizga 5 BC ya'ni berildi va sovg'asi ham bor buni. Va sovg'a sifatida 10 kumush rang BC berildi. Va menda 10 BC'm bor. Buni masalan mana bu roletkani aylantirib ishlatishim mumkin. Siz esa o'zingizni xohishingiz to'plab Royal Pass ochasizmi? Xullas o'zingiz yoqqan narsalarni olishingiz mumkin. Men esa hozir roletga aylantiraman. Va bundan kiyim tushmadi va ikkita mana bunday narsa tushdi. Ko'rishingiz mumkin. Va mana sizlar bilan PUBG Mobile Lite o'yinida bepul BC ishlashni yo'lini ko'rib chiqdik. Bu juda ham oson. Albatta videoni qayergadir tushunmagan bo'lsangiz, savollaringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Video rolik yoqqan bo'lsa, videoga like bosing, kanalimga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysangiz, men chiqargan videolardan birinchilardan bo'lib boxabar bo'lib turasiz. Demak do'stlar, keyingi videolarga qadar ko'rishguncha.